O'g'lim, tur, darslaringni, kitoblaringni olib maktabingga ket. Kitoblari maktabimda. U yonima kitobmi? Kim? Ketdik maktabga. Qandaysan, Eagle Craft? Yaxshimi? Ketdik Yur, maktabga, yur. kech qolyapmiz. O'taman, formamni kiyib olay. Hammaga salom, do'stlar, sizlar. Hamma Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan Eagle Craft va men Zachmisi va yap-yangi videomizga xush kelibsizlar. Salomlash, Eagle Craft. Va hammaga salom, obunachilar. Sizlar bilan men Eagle Craft. Eagle Craft kanali mana hamma yetiladi turibdi. Zachmisi bo'lsa uzr. A few moments later. Всё, bo'ldi, mana ko'rayotganinglardek o'zi kiyim oldim. Men ham kim bo'ldim? Qani? Qo'limda pichog'im bor, lekin to'xta, to'xta. Qiziqaman-da, sizlar uchun shunaqa zo'r kontent olsam, sizlar shu oppoq iplos tugmachani bosmasa bo'ladi. Iltimos, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Ey, ketdik, Eagle Craft. Ketdik, sinfdosh. Ey, nima ularni buzyapsan? Qornim ochgan, ovqatim oz. Ular tashlab ketdi, musorlarni. Kecha to'xonim. Ye, aytdagi nima? Yurchi, yurchi, yurchi. Maqam. Ha, yo'q. Dars boshlandi, yur, yur, yur. Yur, yur, yur. Jil zarchik mesi baraka. Oy, Povar, nima qilyapti bu yerda povar? Ko'r qilis. Assalomu alaykum. Direktor, yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Ha, yaxshiman. Kecha kirlaring klasingga. Ey, Nimaga buncha? Yo, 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 yo. Ketdi nima? Ketdi bolalar, ketdi, ketdi. O, bizda qaysi? Ey, kitobim qolib ketdi. Yur. Men ko'rishib turaman. Assalomu alaykum. Informatika, bul. Assalomu alaykum, direktor. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi turibsanmi? Voy bolalar. Darsingga yo'qol, informatika darsi Bo'ldi, hozir. bo'ldi, direktor. What the fuck? Men mayda o'tiraman. O. Bu bolalar meni kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. O, yaxshi. Bolalar 135 ta obunachi bo'libdi. Молодец. Сразу hozir bosib qo'yinglar, birga bo'laylik. Ey, qoch, bu meni kompyuterim. Qoch deyapman. Ey, urma, iflos. Voy, nu. Bo'ldi. Уже звонок bo'ldi. Ket. Ay, chiq, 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 chiq. Zarchik mesi meni kanalimda уже 10 ta obunachi bo'libdi. Молодец. Nima bu? Ruchkam. Yana ruchkam bu yerda nima yotibdi? Qani kichik kitoblarimni olay. Davay ket. Bo'l, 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 bo'l. Kitoblaringni olding. Ketdi bor zarchik mesi, короче. Davay, davay. Zarchik mesi bu tezroq kech qolyapti. Matematikami? Mana. Bo'l, bo'l, bo'l. Ey, kirmaysan darsga. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Assalomu alaykum. Ey. Direktor bo'lib qolib ketdi. Direktor, assalomu alaykum. Odis kelmadi, matematika o'qituvchisi assalomu Yo'l azizim, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? O, bo'ldi mana. Kitoblaringni ol, matematika oldik. Yoz endi. Mana 1 sentyabr. 1 sentyabr. Ha. Так, 1 sentyabr. Davay. 45 minutdan so'ng. O, звонок. Yaxshi. Qani barcha tekshiraychi. Mana ular kim tekshirmaysin? Ha, ular keyin tekshirib turaman. Yaxshi. Mana oling. O, yaxshi 5. Qani meni kitob? Ber kitobimni. Так. Qani? O, rahmat. Vo, dadam endi xursand bo'ladi. Hey, to'xtash, musiqa darsiga o'zimga kellaring, xo'pmi? Ha, bo'pti. Endi qaysi dars? Ketdi, hamma darslar xonasiga. Men hozir tarix. Ey, to'xtab, hozir beraman, men tualetga kirib chiqay. Bitta bo'ldi. Nima kirib olman? Oo! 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 Yo, kimsani? Chichopman. Oo! Mana bo'ldi, chich bo'ldim. Ketdi bolalar, bolalar. Va звонок bo'ldi. Yur. Bor, zapchik. Kel. Ey, nima kech qolishyapsan? Ha, kech qolganimiz yo'q. Bo'l, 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 bo'ldi. Ustoz, ustoz. O'tir joylaringga. Hammang o'tirlaring. Qaysi darsda? Tarix. Bo'ldi, oldim. Yoz. 1 sentyabr. 1 sentabr. Ana yozdim. Jab. Voy. Yana davom et. Bo'ldi, ketdi, ketdi, ketdi. Hozir bitta musiqa qoldi. Ey, yur. E, bo'ldi, ketdi. Zapchik Messi. Ey, bir dona musiqa darsi qoldi. E, musiqa darsi qolyapti. Musiqa darsi ashitdi. Hozir men magazinga borib kelay. Bo'l, zapchik Messi. Ey, nima qilishyapsan? Hech nima, direktor. O'ting. Zapchik Messi. Zapchik. Hey, hey, hey. Yig'ib, yig'ib, yur, yur, yur. Ey, o'g'lim bitta. Hey, direktor ati turibdi, o'g'lim. Hey, nima qilishyapsan? Hech nima, hech nima. Hey, nima qilishyapsan? Yo'q, hech nima, hech nima. Bo'ldi, bo'ldi, yo'qolish. Yur, ketdik, bu yoqqa kelgin, gap bor, bu yoqqa kelgin. Hey, yur, darsdan qochamiz. Давай, давай. Ketdi, ketdi. Ey, to'xta. Biz ham qochyapmiz, to'xta, to'xta. Уже kech bo'lib qoldi. Biz jetim ko'rib qolar bizni. Yaxshi. Qo'ya. Ular voy. Voy, qochdik. Ey, narigilar, seni aytib qo'yaman. Voy, bizga qoch. Qoch. Voy, qayerga ketyapsanlar? Qayerga ketyapsanlar? Qoch. Qoch. Voy, ana. Bo'ldi, ketdi, ketdi, ketdi. Uyat qilib qo'ydi. Voy, Eagle Ground ushlab oldi. Va- Ketdi tezroq. Yo, ketdi, ketdi. Quvlashyapti maktabda hamma odamlari. Biz hop, bola ketdi, ketdi. ketdi. Ular men o'zim. Bo'pti, zapchik Messi. Xayr, xayr, xayr. Assalomu alaykum dedi. Va alaykum assalom. Yaxshi 5 oldingmi? Ha. Assalomu alaykum. Nega darslaring buncha erta tugadi? Bilmadim. Просто o'qiganlar. Bo'ldi, men uxlandim, dada, juda ham uyqum keldi. Bo'pti, men ham uxlan. Ha, turdi. Ay, sen yo'qol ko'chaga nimaga? Sen opaga menga aytib ber, kecha darsdan qochibsan. Yo'q, iltimos dada, yo'q, yo'q, yo'q. Dadam aytchi. Yo'qol sen ham darsdan qochibsan, bilib kelaman. Ye. Dada yomon sizga. Yo'q, bo'ldi, endi nima qilamiz? Zapchik Messi.